Mana do'stlar, bu shaftoli O'zbekistonda eng ertak shaftoli do'stlar. Bu parnikka moslanib ekilgan. Sababi do'stlar, issiqda ham gulini to'kmaydi, g'o'rasini ushlab qoladi. O'zini-o'zi shaftoli kuchli chanatadi-yu. Yovvoyi dikka aralashgan shaftoli do'stlar. Buni xudosi ertaroq pishirishda jarayonni ko'rsatib boramiz, imkon boricha. Kelavering mana. Xudo xolasa bu gullagan davrda kesamiz. Kuzatib borlar qiziq odamlarga. Shaftollarni O'zbekistonda tashqari muhitdan ko'ra 22 yoki 1 oy ertaroq pishirib, qimmatroq sotishni harakat qilamiz. Sababi qimmatroq sotsak, shuna parnigi borlar, foydalanayotganlar, juda ko'pchilik foydalamasdan turibdi. Shuni ekib turib, biz xudo xolasa yo'l ko'rsatamiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yamiz. Videomizni kuzatib yuringlar. Buni pishish jarayoni, gullash jarayoni, kesish jarayonini qo'yib boramiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib, o'rtoqlarga jo'natib qo'yamiz.